shu vaqtgacha bo'lgan videolarimizda biz sizlar bilan css da matnlar bilan qanday ishlashni o'rganib chiqqan edik ya'ni css da matnlar bilan ishlashda ularning rangini ularning joylashuvini va matnlar bilan ishlashda kerak bo'ladigan bir qancha xususiyatlarni o'rganib olgan edik demak bugungi videoyimizda biz nafaqat matnlar bilan ishlaymiz balki elementlar bilan ishlab ularni guruhlashga harakat qilamiz ya'ni bugungi videoyimiz mavzusi css da elementlarni guruhlash ya'ni biz guruhlash orqali qanday ishlarni amalga oshir olamiz ko'rib turganingizdek bu yerda biz mushuklar haqidagi matnni keltirganmiz va matnda bir qancha paragraflar sarlavhalar bor va bu yerda biz bugungi tanishmoqchi bo'lgan ikki tagimiz bu span va div taglari nega buni html da o'tmadik balki css da o'tyapmiz html da o'tganimizda siz bu teglarni aynan nima vazifa bajarishini tushunmagan bo'lardingiz qachonki biz uni css bilan qorishtirib css bilan birgalikda tushuntiradigan bo'lsak larga tushunarli bo'ladi aytaylik biz bu yerda mana bu nega mushuklarni yaxshi ko'raman deb yozilgan gapdagi mushuklar so'zini qizil rangli ifodalamoqchimiz buni qanday qilib amalga oshiramiz ya'ni bizga butun matndagi rang qizil bo'lishi emas balki aynan mana shu so'z qizil bo'lishi kerak buning uchun biz mana shu so'zni guruhlab olishimiz kerak bo'ladi demak guruhlab olishda biz span degan tagidan foydalanamiz va tushunishingiz mumkinki biz mana shu matnlar ichidagi alohida bir so'zni qandaydir xususiyatlar berib sssda uni boyitmoqchi bo'lsak span yordamida guruhlashimiz ma'qul bo'lar ekan ya'ni spenning vazifasi bu yerda matnlarni guruhlashdan iborat asosan matnlar bilan ishlashda juda keng qo'llaniladi demak matnlar bilan ishlashda span degan teg orqali mushuklarni guruhlab oldik unga aytaylik bir klass beramiz bu klassning nomi ket bo'lsin va mana bu yerda an endigi navbatda men style degan tegni hosil qilaman css xususiyatlarini berish uchun demak uh, biz bu yerda ked degan klassga aytaylik color deymiz uh, red deb uh, mana shunday rangni biriktiramiz ko'rib turganingizdek bu yerda uh, mushukning ya'ni mushuklarni degan so'zni rangi qizil rangni ifodalandi ya'ni biz alohida bir matnni ichidan bir so'zga kerakli bo'lgan xususiyatni biriktira oldik bundan tashqari biz nafaqat birgina matn ichidagi so'zni balki bir qancha elementlarni uh, guruhlamoqchi bo'lsak qanday tagdan foydalanamiz aytib o'tganimdek biz bunday holat div degan tagdan foydalanamiz u mana bunday ko'rinishda bo'ladi ya'ni div deb men bu yerdagi barcha mushuklar haqidagi ma'lumot deb nomlangan barcha matnlarni belgilab olaman ya'ni bularning barchasi bir guruh bo'ldi ana endi ya'ni bu yerda mana shu sarlavhadan boshlab mana bu paragrafning yakunigacha barchasi birgina guruhga sig'ib ya'ni birgina guruh bo'lib hosil bo'ldi endigi navbatda bu guruh bilan biz istalgan ishni amalga oshira tirsak bo'ladi ya'ni divga bu yerda biz birinchi navbatda aytaylik id beraylik ya'ni bu guruhni uh, biz nomlab olishimiz kerak bo'ladi uh, aytaylik official info yoki infoning o'zi bilan ham nomlab qo'ysak bo'ladi info degani ma'lumot degan ma'noni anglatadi de. demak bu yerda men uh, idni qanday chaqirar edik albatta hashtag belgisi bilan demak info deymiz va infoga aytaylik backgroundni biriktiramiz ya'ni backgroundda rgbdan foydalanamiz va bu yerda rgb da aytaylik och kulrang rangni tanlasak nima deysizlar ya'ni bu yerda och kulrang rang menimcha bizning matnimizning mavzusiga ham tushadi ko'zni og'ritmaydigan rang bo'lgani uchun mana shu rangni tanladim ko'rib turganingizdek bu yerda info divining ya'ni mana shu idli divning ichidagi barcha elementlarning orqa qismidagi rangi kulrang rang bo'lib qoldi ya'ni bundan kelib chiqadiki biz uni gurohladik va ga bemalol buyruqlarni amalga oshira oldik ya'ni bundan xulosa qilib aytishimiz mumkinki span orqali biz kichik matnlarning ichidagi so'zlarni belgilab olishimiz ya'ni guruhlab olishimiz mumkin div bilan esa bir qancha elementlarni bir guruhga joylashimiz mumkin bundan tashqari div va spanning yana bir farqi bor aytaylik uh, bu yerda ya'ni teglar ichida uh, sss bizda inline va blokli uh, teglar degan tushunchalarga ajratilgan inline degani mana shu qator ichida hech qancha ortiqcha qator egallamasdan ya'ni satrda hech qancha ortiqcha joy egallamasdan faqatgina mana shu biz kiritgan ma'lumotning joyini egallashini ta'minlaydi va blokli esa butun satrni egallaydi ya'ni bu yerda aytaylik biz mana bu yerdagi havoladagi a tegini yoki mana bu yerdagi image tegini biz inline deb bemalol ayta olamiz chunki u faqatgina mana shu berilgan suratning hajmini ya'ni o'lchamini olyapti ortiqcha bir butun satrni egallab turmayapti bemalol biz uni paragrafni ichida ishlatyapmiz va bir qancha mana shunday yaxshi xususiyatlarga ega bo'lyapmiz lekin bizda blokli elementlar ham bor ya'ni blokli deganim u butun satrni egallab oladi ya'ni mana bu yerdagi ul ga ahamiyat bersangiz har bir li ya'ni list bizdagi tegi butun bir satrni egallamoqda va har bir yangi qo'shilgan ro'yxatdagi ma'lumot yangi satrdan hosil bo'lmoqda yoki buni tushuntirish uchun sizlarga ya'ni blokli taglarni tushuntirish uchun divni yaqqol misol qilib ko'rsata olaman ya'ni biz bu yerda mushuklar degan so'zni agar bir divning ichiga oladigan bo'lsak ko'rib turganingizdek ana endi mushuklar degan so'z butun mana shu yerdagi qatorni egallab oldi ya'ni mana shu butun qatorni va undan keyingi so'z esa un, un, uning ostiga tushdi chunki div mana shu butun qatorni o'ziniki qilib oladi bu uning un, blokli xususiyati mana shunday qilib biz divlarni va spenlarni umuman elementlarni ya'ni teglarni blokli va inliyne degan xususiyatlarga ajratishimiz mumkin va bu ham juda tushunib olishingiz kerak bo'lgan tushunchalardan biri o'ylaymanki bugungi mavzu sizlarga tushunarli bo'ldi